Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 15 iyul, chorshanba, 2026 yil. Madamin aka, qalaysiz endi, aka? Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bular narxi bilan tanishamiz hozir. Nech pul deyapsiz, aka, bu futbolka shortiklaringizni? Bularni 5-6 yoshga tushadiganlarini 10 ming so'm deyapmiz. Bular 5-6 yoshga tushadigani 10 ming so'm ekan. Расцветка lari bor. Ha. Har xillari bor. Xo'sh, 3-4 yoshga tushadiganlarni 8 ming so'm beramiz. 3-4 yoshga tushadigani 8 ming so'm ekan. Пачка gami bu? Пачка. Shunda Пачка narxi. Materiali bambuga. Bambuk materiali. Nech xil расцветка si bor buni? Bular 10 xil oshiq расцветка si bor. 10 xil oshiq расцветка si bor ekan. Telefon nomeringiz nechi? Mana расцветка lar. Ha, telefon nomerini aytadi. Telefon qilaverasizlar. Telefon nomeringizni aytib yuboring. 91lik 91lik 682 682 78 78. 78 78 ga aloqaga chiqaverasizlar. Videoga laykni bosib, izohlarda fikrlar qoldiraverasizlar. Madamin akam aloqada, xizmatda ekan. Uzoqdagilar kelaverasizlar, yordam beramiz, kelaverasizlar. Nimaga yordam berasiz? Masalan, bu yerda narsalar topishga, tovar topishga yoki nimadir kerak bo'lsa. Kelganlarida u ana Rizo Tekstil degan nima bor, do'konni oldida turishadi-da. Mana shu yerda. Nimani bossin sizni kuzatuvchilar? Layklar bosib, kommentariyalarda yozaverasizlar, yaxshi yomon fikrlar bildiraverasizlar. Yaxshi. 10 ming so'm. Donagada 10 ming so'm.